Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar informatsion dasturi, studiyada Moxchehra Latipova. 30-yanvar O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti, mustaqilligimiz asoschisi, buyuk davlat va siyosat arbobi, o'zbek xalqining ulug' farzandi Islom Abdug'aniyevich Karimovning tavallud topgan kuni. Ushbu sana munosabati bilan yurtimizning barcha hududlarida xotira tadbirlari o'tkazilmoqda, xususan Ellikqal'a tumanida ham. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tavalludiga bag'ishlangan tadbirlar Ellikqal'a tuman ta'lim muassasalarida ham keng nishonlandi. Xususan Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-chi davlat ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasasida mustaqillik me'mori 82 yoshda shiori ostida xotira kechasi o'zgacha tarzda o'tdi. Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-inson davlat ixtisoslashtirilgan umumiy o'rta ta'lim maktabimizda O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov xotirasiga bag'ishlangan Mustaqillik me'mori 82 yoshda nomli bayram tadbirimiz bo'lib o'tdi. Bugungi tadbirimizda maktabimiz o'quvchilari o'zlari tomonidan tayyorlangan chiqishlar qilib faol qatnashdi. Dar haqiqat, mustaqil O'zbekiston davlati asoschisi, buyuk davlat va siyosat arbobi, o'zbek xalqining ardoqli farzandi, mamlakatimiz birinchi prezidenti Islom Karimov jonajon vatanimizni mustabid tuzum qaramligidan ozod qilib, halokat yoqasiga kelib qolgan mamlakatimizni qayta tikladi. Muhtaram birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov bizga ulkan meros qoldirdi. Bu sobiq SSR davrida qoloqlik botqog'iga botayotgan O'zbek xalqini qaynoq hayot, jadal rivojlanish yo'liga qisqa davr ichida olib chiqdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi kunda bunday islohotlarni yanada rivojlantirib, xalqimiz hayotiga tatbiq etayotgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevdan xalqimiz bugungi kunda minnatdor. Xususan 2020 yil 24 yanvar sanasida xalqimizga bo'lgan murojaatnomasida jadal o'zgarishlarni kiritib o'tdi. Bu kun O'zbekiston tarixida yangi davr, yangi tarix bo'lib qoldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Islom Karimov serqirra siyosiy faoliyati, olijanob insoniy fazilatlari bilan xalq farovonligi, mamlakat taraqqiyoti yo'lida fidoilik ko'rsatib, tarixda o'chmas iz qoldirdi. Ayni mana shu sifatlar bugun yosh avlod tilida jarangladi. Bu murojaatnomada o'tgan yil sarhisobining tahliliy va tanqidiy hisobi bo'ldi. Xususan, nafaqat yoshlar, balki butun jamiyatimiz a'zolarining bilimi saviyasini oshirish uchun avvalo ilm ma'rifat, yuksak ma'naviyat kerak. Ilm yo'q joyda qoloqlik, jaholat va albatta to'g'ri yo'ldan adashish bo'ladi, deb ta'kidlagan Shavkat Mirziyoyev asosiy e'tiborni yoshlarimizga qaratdi. Xususan, sharq donishmandlari aytganidek, eng katta boylik bu aql zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya. Eng katta qashshoqlik bu bilimsizlikdir. Prezidentimiz ta'kidlab o'tganidek, har tomonlama mukammal va samarali boshqaruv tizimini yaratish oldimizda turgan ulkan vazifalarning asosiy shartidir. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov xotirasini abadiylashtirish to'g'risidagi qarori asosida har yili Islom Karimov tavallud topgan sana 30-yanvar jamoat birlashmalari, turli tashkilotlar va ta'lim muassasalarida keng nishonlanishi belgilangan. 1938 yil 30-yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov tavallud topgan kun. Ana shu munosabat bilan bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-son davlat ixtisoslashtirilgan maktabida mustaqillik me'mori 82 yoshda deb nomlangan xotira kechasi bo'lib o'tdi. Haqiqatan ham Islom Karimov mustaqilligimiz asoschisi. Elim deb, yurtim deb yonib yashagan vatanparvar inson hisoblanadi. U kelajak avlodga ozod O'zbekistonni hamda boy moddiy va ma'naviy boyliklarni meros qilib qoldirdi. Islom Karimovning sa'y-harakatlari bilan bugun O'zbekiston dunyo davlatlari tomonidan tan olindi. Islom Karimov o'zbek modelining asoschisi hisoblanadi. Birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning yorqin xotirasini abadiylashtirish maqsadida
Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan ko'plab ko'chalarga, xiyobonlarga uning nomi berildi. Toshkent, Samarqand shaharlarida birinchi prezidentimizga haykal o'rnatildi. Toshkent shahridagi xalqaro aeroportga Islom Karimov nomi berildi. Shuni unutmaslik kerakki, Islom Karimovning ibratli umr yo'li, samarali rahbarlik faoliyati, vatanimiz oldidagi fidokorona mehnati, eng og'ir damlarda ham farzandlik burchini munosib ado etgani, xalqimizning orzu-umidlari va ertangi kuni uchun yashagani chin o'zbek farzandi bo'lganligi jahon miqyosida katta obro'-e'tibor qozonib, buyuk davlat va siyosat arbobi sifatida vatanimiz tarixida o'chmas iz qoldirdi. Ana shunday xotira kechalarining yana biri Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 61 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham o'tkazildi. Maktab o'quvchilari dastlab Ellikqal'a tumanidagi arxeologiya muzeyida bo'ldi va muzey foyasida tashkil qilingan birinchi prezidentimiz foto albomlari bilan tanishib, buyuk davlat arbobi xotirasiga hurmat bajo keltirishdi. Shu aziz muqaddas vatan bizniki. O'tmish tikanlardan yaratdik bir bog' gullagan, yashnagan chaman bizniki, bobomlardan meros shu aziz tuproq, ajdodlar ruhi kezardillarda, go'yo moziylarda yangraydi sado, o'tmishim, o'tmishim endi ming-ming tillarda, o'zbegim seni bugun tanidi dunyo, qancha shoirlaring bag'ringda o'sdi, nomingni madh etib asarlar yozdi, olimlaring qilib buyuk kashfiyot, olam sirlarini poyinga tizdi. Ta'rifing aytmoqqa yetmaydi so'zim, har bir qadamingda unar giyohlar, seni qo'llab o'tgayman o'zim, qoil qolar hatto chet el sayyohlar, gulu gulzorim, bog'u bo'stonim o'zing, dillarda muhrlangan dostonim o'zing, hamon senga sodiqdir, she'r yozib tinmay, seni madh etuvchi Otabek o'g'ling. Shundan so'ng bu xotirlash 61 sonli maktabda birinchi prezident xotirasiga bag'ishlangan tadbir bilan davom etdi. Yaratgan siyosi bilan, jon tabibi Ibn Sinosi bilan qaddi baland bo'lsin, bugun o'zbekning jismi payvand bo'lsin, bugun o'zbekning. Inson xotirasi aziz va muqaddasligini uning ezgu ishlariga, vatan va xalq uchun yetkazgan manfaatlari bilan bog'liq holda his etish o'rinlidir. Yurt tinchligi va osoyishtaligi hamda taraqqiyotiga mas'ul bo'lgan Islom Karimov nomi avlodlar qalbida barhayot. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, buyuk davlat va siyosat arbobi Islom Abdug'aniyevich Karimovning ona vatan mustaqilligi, el yurt ravnaqi yo'lidagi ulkan tarixiy xizmatlari bugun yoshlar qalbida vatanga muhabbat hissini yana bir bor jo'sh urishiga zamin yaratdi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. O'tkazilgan mazkur tadbir davomida barchaning zabonidan buyuk yurtdoshimiz haqida mana shunday iliq so'zlar yangradi. Qarang, yaxshi niyat qilgan inson albatta hayotda o'z o'rnini topar ekan. Islom Adish Karim maktabni og'ir baholar bilan tugatib, hozirgi Toshkent davlat institutlarining ikkitasini og'ir baholarga tugatgan. Xotira o'tganlarni eslatib turadi, o'zlikni anglatadi. Qadr insonni ulug'laydi, jamiyatni bezaydi. Birinchi prezidentimiz xotirasini yod etib, ezgu ishlarni davom ettirish barchamizning birdek burchimiz ekanligini unutmasligimiz lozim. Tadbir davomida o'quvchilar xalqimiz orzu qilgan erkinlik uchun kurashgan, bugungidek tinch va osuda hayotni birga yaratib bergan millat qahramoniga nisbatan chin dildan minnatdorchilik hissini tuydilar. Zero xalqimizga xos bo'lgan mehr-oqibat, muruvvat va himmat va Islom Abdug'aniyevich Karimovning porloq xotirasi qalblarda hamisha barhayot qolaveradi. Sizga yaxshi ma'lumki, bugungi kunda yoshlarning ta'lim tarbiyasi davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylanmoqda. Shu boisdan ham joylarda yoshlar bilan uchrashuvlar, ochiq muloqotlar o'tkazilmoqda. Dasturimizning navbatdagi lavhasini hamkasbim Gulzora Abdullayeva ana shunday uchrashuvlar haqida so'z yuritadi. Ellikqal'a tuman prokurorining tashabbusi bilan hududdagi Navoiy ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 34-chi umumta'lim maktabida 2-sektor kotibi Ulug'bek Allabergenov, O'zbekiston Respublikasi prezidentining Ellikqal'a tumanidagi xalq qabulxonasi mutaxassislari, tumandagi tegishli korxona va tashkilot rahbarlari bilan birgalikda hudud yoshlari bilan uchrashdi. Tumanda yosh avlodning fuqarolik pozitsiyasi va faolligini kuchaytirish, ularni mustaqil fikrlaydigan, zamonaviy bilim va kasb hunarlarini puxta egallab, xalqaro maydonda raqobatga kirisha oladigan barkamol shaxslar etib tarbiyalashga qaratilgan izchil ishlar olib borilyapti. Natijada tumanimiz yoshlari ko'plab soha va yo'nalishlarda o'zlarining mahorati, shijoati, kuch-g'ayratini namoyon etmoqda.
O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 2019 yil 27 dekabr kuni yoshlar bilan uchrashuvda belgilab bergan topshiriqlar ijrosi yuzasidan yoshlarning muammolarini o'rganish, fikr va takliflarini eshitish, shuningdek, yoshlarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, har tomonlama qobiliyatlarni yuzaga chiqarishda munosib sharoit yaratib berish maqsadida tashkil etilgan mazkur uchrashuvda tadbirkor yoshlar, sport musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan yigit-qizlar, maktablarning yuqori sinf o'quvchilari hamda muammo va takliflari bor yoshlar ishtirok etdi. Uchrashuv davomida o'tgan yillar davomida amalga oshirilgan ishlar, kelgusidagi rejalar xususida gapirildi. Yurtimizda yoshlarga oid davlat siyosati yangi bosqichga ko'tarilgani yoshlarga yaratilgan imkoniyatlarning yanada kengayishiga xizmat qilishi qayd etildi. Shuningdek, yoshlar yangi loyihalarni amalga oshirib, tengdoshlarini ish bilan ta'minlash, yoshlar o'rtasida madaniy-ma'rifiy targ'ibot tadbirlarini kuchaytirish, yoshlarning bo'sh vaqtini ko'ngilli o'tkazish uchun sharoitlar yaratish kabi ko'plab masalalar yuzasidan taklif va tashabbuslarni bildirdi. E'tiborga molik jihati yoshlarning vatanimiz ravnaqi, uning kelajagiga befarq emasliklari, yoshlar tomonidan berayotgan har bir savol va takliflardan sezilib turibdi. Gap shundaki, uchrashuv davomida shu yerlik yoshlardan tuman hududida namunali kitobxon va namunaviy sportchi oila mavzusida ko'rik-tanlov tashkil qilish hamda Navoiy ovoz fuqarolar yig'ini hududida yoshlar uchun kutubxona tashkil qilish takliflari ilgari surildi. Muloqot davomida o'rtaga tashlangan barcha masalalar, taklif va tashabbuslar bo'yicha sektor va soha rahbarlari zimmasiga vazifalar yuklandi. Eng muhimi, bu kabi uchrashuvlar tashkil etilayotganidan yoshlar manfaatdor va bundan juda minnatdor. Xalqimiz aholisining salomatligi muhim ahamiyatga ega. Bugungi kunda sog'liqni saqlash tizimida ham qator o'zgarish va yangilanishlar ro'y bermoqda. Natijada aholiga xizmat ko'rsatish ko'lami yanada yaxshilanmoqda. Xalqimizning tinch va farovon hayotini ta'minlash, jumladan aholi salomatligini muhofaza etish yuzasidan izchil islohotlar amalga oshirilmoqda. Turli yuqumli kasalliklarning oldini olish, ularning mamlakatimiz hududiga kirib kelishga yo'l qo'ymaslik yuzasidan zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, shu kunlarda ayrim qo'shni davlatlarda asosan gripp va yuqumli kasalliklar bo'yicha epidemik vaziyat yuzaga kelgan. Ushbu yuqumli kasalliklarni oldini olish, uning yurtimiz hududiga kirib kelishga yo'l qo'ymaslik borasida bugun yurtimizda bir qancha chora-tadbirlar amalga oshirilayotir. Yuqumli kasalliklarga qarshi vaksina ishlaymiz. Bular plan reja asosida ishlanib, 1 yoshgacha, 2 yoshgacha, 7 yoshgacha, 10 yoshgacha, 14 yoshgacha ehtiyotdan emlanadi. Va yuqumli kasalliklar uchramasligi uchun gepatitga qarshi vaksina ishlab turibmiz. Bu vaksinamizni eng yaxshi tomoni, bu yil bizda gepatit A oz, juda ham oz miqdorda uchradi. Vaksinatsiya qilganimizdan keyin bu kasalliklar uchramadi. Grippga qarshi ham vaksinalar ishlab turibmiz. Grippdan yosh bolalarni grippdan saqlash uchun onalarini tibbiy madaniyatini oshirib, uylarini tez-tez shamollatib, hamdasa bolalarni immunitetini ko'tarib, ularni yaxshi immunitetlarini ko'tarib, parvarishlab, yaxshilab parvarishlab borsak, bolalar grippga uncha ko'p chalinmaydi. Toza havoda, quyoshda ko'proq olib yursak, gripp virusi toza havoda nobud bo'ladi. Shuning uchun ayollarga tushuntirib, toza havoda ertalab olib chiqib, sayr qildirishni maslahat beramiz. Xususan Ellikqal'a tumani Sarabiy ovul fuqarolar yig'inda joylashgan 63-chi sonli qishloq oilaviy poliklinikasida ham ayni kunlarda hudud aholisi tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Bizning emlash xonamizda 0 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar vaksinatsiya rejali ravishda vaksinatsiya bilan qamrab olinadi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar 1-chi kunligida tug'ruqxonada gepatit B'ga qarshi emlanadi, 2-3 kunligida BSJ vaksinasiga, ya'ni tuberkulyozga qarshi emlanadi. Keyin bizni poliklinikamiz hududida rejali ravishda 2 oylikda, 3 oylikda va 4 oylikda vaksinatsiya qilinadi. Bunda 1-2, 3-chi, 4-chi oyliklarda OPV poliomiyelit kasalligiga qarshi, penta, HIV infeksiyaga qarshi, gemofil infeksiyaga qarshi pnevmokok vaksinatsiya, rotariks ichak infeksiyasiga qarshi vaksinatsiyalar ishlanadi.
qayd etish joizki, har qanday kasallikning oldini olish va unga qarshi kurashda nafaqat tibbiyot xodimlari, balki aholining faolligi va hushyorligi muhim ahamiyatga ega. Shu bois bu boradagi zarur targ'ibot tashviqot ishlari yanada kuchaytirilmoqda. Bu yilgi 2019-yilda yangi kalendar bo'yicha yangi vaksinatsiya kiritildi qiz bolalar uchun. Bu yil 2010-yilda tug'ilgan qizlar bachadan bo'yni rak, sheka, botki vaksinatsiyasiga qarshi emlandi. Bizni hududimiz bo'yicha 192 qiz emlandi noyabr oyida. Hayoti davomida 2 marta emlanadi. Aprel oyida 2020-yilda qayta revaksinatsiya qilinadi. Patronaj hamshiralarimiz bilan birgalikda ish olib boramiz. Aholining barcha qatlamlari, xususan maktab o'quvchilarga ichimlik suvini qaynatib iste'mol qilish, gripp va shamollash kasalliklarga qarshi kurashning ilk bosqichi va shu bilan birga sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilish keng tushuntirilmoqda. O'z vaqtida va ishchilik bilan amalga oshirilayotgan bunday profilaktik va epidemiyaga qarshi kurash chora-tadbirlari samarasida bugungi kunda mamlakatimizda xavfli yuqumli kasalliklar kuzatilmadi. Biroq shunday bo'lsa-da salomatlik tuman boylik ekanini unutmasligimiz lozim. Respublikamizda nafaqat tibbiyot sohasida, balki tadbirkorlik sohasi ham jadal rivojlanmoqda. Xalqimiz dasturxoni aksariyatini o'zimizda ishlab chiqarilgan sifatli mahsulotlar bilan to'ldirilmoqda. Bunga navbatdagi lavhamizda guvoh bo'lasiz. Respublikamizda oziq-ovqat mahsulotlari qatori yog'ning turli xillari ishlab chiqarilmoqda. Paxta yog'iga bo'lgan talab ham bugungi kunda ushbu mahsulotning ishlab chiqarish ko'lamini kengaytiryapti. Qoraqalpoq eksport yog' zavodi ham bugungi kunda o'z faoliyatini samarali yurgizib kelmoqda. Jamiyat tomonidan kuniga 80 tonna chigitni qayta ishlab chiqaradi. Qoraqalpoq eksport yog' zavodi Ellikqal'a tumanida yagona yog'-moy ishlab chiqaruvchi zavod hisoblanadi. Korxonada 100 nafardan ziyod ishchi xalqimizga sifatli tabiiy paxta yog'ini ishlab chiqarish faoliyat yurtmoqda. Respublikamizda oziq-ovqat mahsulotlari qatori yog'ning turli xillari ishlab chiqarilmoqda. Paxta yog'iga bo'lgan talab ham bugungi kunda ushbu mahsulotning ishlab chiqarish ko'lamini kengaytiryapti. Men Ellikqal'a tumani HQB eksport masalasi cheklangan jamiyatda bir yildan beri laborant lavozimida ishlab kelmoqdaman. Bu yerda asosan yog'ni tarkibini aniqlaymiz. Chigitni sortini, kunjara, sholxani tarkibini aniqlaymiz. Bu yerda namlikni aniqlovchi shkafimiz bor, yog'ni, kislotnost chislalarining hammasini ko'rish zamonaviy jihozlangan, hamma narsamiz yetarli. Qayd etish kerakki, yog' ishlab chiqarishning asosiy xomashyosi bu paxta chigitidir. U zavodga keltirilishi bilanoq birinchi navbatda markaziy laboratoriya xodimlari tomonidan tekshiruvdan o'tkaziladi. Keltirilgan chigit taroziga tortiladi va maxsus saqlash omborlariga yuboriladi. Chigitdan yog' olish anchagina murakkab jarayon bo'lib, zavodda bu ishlarning barchasi texnikalar yordamida ketma-ketlikda amalga oshiriladi va mana bunday qadoqlangan iste'mol uchun yaroqli yog' holatiga keltiriladi. Ayni kunlarda bu mahsulot bozor rastalaridan o'rin egallagan va xalqimizga sifatli yog' mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Aytish joizki, korxonada paxta yog'idan tashqari xo'jalik sovunlari va shirot hamda shulxa kabi omukda yemlari ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yilgan. Agar raqamlarga murojaat qilsak, o'tgan yilga zavodda 12 tonna yog' ishlab chiqarildi. Shuningdek, 17 tonna shulxa mahsulotlari chorvadorlarga yetkazib berildi. O'z navbatida korxonada yiliga 500 kg'dan ortiq xo'jalik sovunlari ham ishlab chiqarildi. Yaqin kelajakda korxona faoliyatini yanada kengaytirib, xalqimizning sifatli yog' mahsulotlariga bo'lgan talabni qondirish va yetkazib berish ko'zda tutilgan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. ETV'dan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.